Emasmiz, iloji boricha. Zerikasizmi, og'aynizmi? Chap qo'l bu Og'ayniz yoqqa emas sizni. И tizza. Sal tezroq qil. Shundaylar, просто чувство qilishimiz kerak. Chap qo'l tashladi. Tizza, o'ng qo'l ursa, xuddi shu. Bu yoqqa o'tkazaman, bu qo'l bu yoqqa keladi. Uramiz. O'ng qo'l. O'zi встречный kelyapti. Просто qo'lni harakatini sezishimiz kerak. O'ng qo'lga chap qo'l bo'lyapti, chap qo'lga o'ng qo'l bo'lyapti. Keyingi задача xuddi shu. Chap qo'lni chap oyoq ishlaymiz. Tepadi yoki to'xtatamiz mayli. Tepadi. Bo'ladi. Uni tepadi. Kallaga. Chap qo'l uchib ketdi. O'ng qo'l boradi, bu korpusga. Faqat oyoqni to'xtatishga harakat qilamiz endi. Chap oyoq tepadi, chap qo'l наоборот. Любой oyoqni harakat. Chap qo'l uradi, oyoqni o'zi to'xtatasizlar. Ham qo'lda, ham oyoqni to'xtatishga harakat qilamiz. Bitta odam kirib beradi faqat to'g'riga jeb. Mana shunday kiradi. Tushundinglar? O'ng qo'l ham xuddi shu, o'ng qo'l uradi. Bo'ldi. Ketdik. Mana shu narsaga.